Assalomu alaykum. Kobalt va Gentr muxlislari. Bugun mana Surxondaryoning Sariosiyosidan 73 yoshli dodam keldilar. Ismingiz nima edi, dodam? Abdulhamid. Abdulhamid dodam keldilar. Musofirdi o'g'illari adalariga yangi avtomat sovg'a qildilar. Xudo xolisa gazlari bor, hamma narsasi bor. Ismlari nima edi? Shuhratjon. Shuhratjon aka, musofirni Rossiyada ko'rib turgan bo'lsangiz, mana omonatni topshirdim, mana notariuslarni qilib berdim. Ertalab xudo xolisa vohli kelibdilar. Doda, xursandmisiz? Xursandman aka. Mana akam bosh bo'lib, xudo xolisa o'zlari kelib, hamma ishni bitirishdi. Omonatni topshirdim. Bir duo qilib qo'yingizni. Bola chaqalaringizni orzu havaslarini ko'rib yuringlar, to'ylar qilinglar. Shu to'ylarda o'ynab kulib yurib, ularning orzu havaslarini ko'rishlik Alloh sizlarga nasib berasin. Robbana atina fid dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannor. Kelinglar. Ulgurib qolinglar. Surxondaryoli akam kelaga salom. Ha, dodam haq beradilar hozir borsalar. Nasib, nasib. Kutib o'tishdi ular hozir. Mana bugun yana yangi avtomat Kobaltimiz. Hamma narsasi bor. Oq rang. Qibrayga, xudo xolisa Jamshid ekan mana o'zlariga o'zlaribdi sovg'a qildilar. Ha, Jamshid aka. Shunaqa. Qanaqa bo'ldi Jamshid aka, xursandmisiz? Zo'r bo'ldim. Hamma joydan aylanib chiqdim mana. Shokat akamdan arzon ekan. Yo'q, bir yarim soat 40 minutda ishim hal qilib berdim. Mashinani kiyindirib, mana olib chiqib ketyapman. Shu yerda o'zida? Shu yerda o'zida hammasi. Notarslar? Notars hammasi. Yarim soat 40 minut ichida bitta. Boshu sarpalar ham shu yerda bozorda nima xohlasanglar, pul. Kelinglar, cho'kib deganimga arzon ekan, tez qilib beradi. Qibraylik aka-ukalarga salom, choyxonaga tayyorlanib turinglar. Olasiz. Yaxshiligiga hayding, yaxshi yetib olinglar. Xo'p. Darvozaga shu ketdi. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shahri larga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum. Mana bugun yangi Kobalt avtomatimiz Qashqadaryoning Kitob rayoniga Xudo xolisa aka ismingiz? Hamdam deydi. Hamdam akam oldilar. Xudo xolisa, okey, yaxshiligiga hayding. Rahmat. Xursandmisiz? Ha, xursandmiz. Bu avvalambor assalomu alaykum. Men internetdan shu Shavkat akani mana ular bozorlarini ko'rib tomosha qilib shu Qashqadaryoning Kitob rayonidan kelganman. Men Sadiriddin o'g'lim endi shu otamga bitta yangi obrayin deb shu o'lim obrayapti endi shu mashinani. Xudo xolisa yaxshiligiga hayr, yaxshi yetib olinglar. Ishlaringizni rivojini bersin. Rahmat sizlarga kattakon. Baraka topinglar. Alloh bolachaqlaringiz huzurlar. Lekin hammaga bugun mana kecha akam bozorlarni o'tkizdik, Xudo xolisa dushanba kuni ertalab mana akam vohli Surxondaryodan, Jarqo'rg'ondan keldilar akam. Surxondaryolik aka-ukalarga salom. Xo'p, shuncha odam olib baraka topdi ukam. Sandan olaman, ertalabdan keldilar akam. Ismingiz nima edi? Erkin ismi. Erkin akam, mana masli avtomat, hamma narsasi bor. Narxlar qanaqa bo'ldi erkining? Narxlar cho'tki bo'ldi. Hamma joyda ko'rib keldik. Ertalabdan keldik. Mana shu yerda Shavkat akamdan oldik. Eng arzoni shu yerda ekan. Baraka topsin. Baraka toping. Okey. Rozi bo'ling. Haydinglar, mana akam ham shu yerda birga kelishgan. Mana tog'am boholisi bombotdan keyin, ha? Yaxshiligiga haydinglar. Ishingiz qancha deb bitdi? 15 minutda bitdi. Notarisda yonimizda ishlari bitdi. Yaxshiligiga haydinglar. Rahmat sizlarga. Yaxshi to'ylar qilinglar, keyingilarda ham kelinglar. Rahmat. Nasib. Rahmat sizlarga. Darvozaga shu ketaka deb chiqib ketamiz. Assalomu alaykum. Shavkat akada mana keldik. Samarqanddan, Pastarqom Arabxonadan. Mana shu yerdan hozir mana Shavkat akam aytgan gaplariga javob berdi. Masla, hozir mana Kobalt olib chiqib ketyapmiz avtomat. Shavkat akaga baraka toping aka. Aytgan gaplariga javob berdi. Biz abiga kelishimizdan oldin 3-4 ta salonlarga bordik. Aylandik, lekin ular hech qaysi aytgan gapiga ham qilmadi. Bordik, narx boshqacha ekan. 2014-yillarda hamsha yerdan mashina olib ketdik, baraka topdik. Mana yana keldi Shavkat aka. Rahmat. Aka rozi ona qilib, yaxshi mashinalarga gap yo'q. Hozir xudo xolasa minib ketamiz kechgacha. Etilgan pul bo'ldimi? Aytilgan pul bo'ldi. Notarslarni to'lab berdi. Notarslar ichida bo'ldi, besplatni bo'ldi, bepul bo'ldi. Gapirildi, gapga javob berildi. Ha, gap.
Xudo xolasa mana bizlar jo'ralarimiz ham bor, o'zi yaqinda keladi. Shavkat aka deb sizdan chiroyli qilib olib ketadi. Ancha sarson bo'ldinglar. Ha, ertalab keldik, mana o'sha kech bo'lyapti, sarson bo'ldik. Aylandi, salomlar. Gap yo'q, baraka toping aka. Hammani bozorini bersin, hammani omatini bersin. Bu insonlarga men gap o'rgatib, yo'q, bu narsa yo'q. Yo'q, yo'q, mana haqiqat, mana ochiq. Usti o'tga betga bo'lib gapirildi. Etilgan pul, etilgan narsa bo'ldi. Rahmat. Rahmat aka. Shamollar tursin. Yaxshiligingizga hamisha baraka bersin. Hammani omadini bersin. Samarqandli o'kukli salom kelinglar. Rahmat. Rahmat. Ana. Mana akalar aksiyadagi kubultlarimiz tugadi. Biz aksiya ham kelib yotibdi, xudo xolasa. Mana Surxondaryoni Sariosiyoli. Surxondaryoni Sariosiyoli akalarga salom. Mana akam keldilar, xudo xolasa. Ismingizmi edi? Shuhrat. Shukrat ekan. Qanaqa bo'ldi, xursandmisiz? Yaxshi, rahmat. Hammasi yaxshi. Zo'rini naqd pulga shatr oldilar biradi. Nima deysiz muxlislarga? Kelinglar, Shavkat akamni olinglar. Jizzax somsalarga skidka qilib beraman deyapti, yo'lga yib ketasizlar de. Bo'ldi, gap yo'q. Xudo xolasa, kelinglar, mana Cobalt mexanika yevrolarimiz ham bor, avtomatlar ham bor. Xudo xolasa, Surxondaryoga mana ketdi, akam haq beradi, tayyor turinglar. Yaxshi to'linglar, yaxshiligiga mininglar. Mana Cobalt'imiz yengi xudo xolasa Surxondaryoni qatiga edi. Qumqo'rg'on. Qumqo'rg'oniga ketdi. Mana Mama Yusuf akamga xudo xolasa musofirdek o'g'liz olib berdimi? Musofirdek o'g'illari olib berdi, baraka topsin. Ismi nima edi? Jumaboy. Bo'ldi, Jumaboy akam olib berdilar, baraka topsinlar. Masli mana mexanika yevri, ikkala mayzerlari bor, hamma narsasi pachka. Qanaqa bo'ldi? Zo'r. Eti bonusni oxiriga ilinib qoldingiz. Nimani tekin qilib yonimdan to'lab berdim? Notariuslarni tekin qilib berdim. Ha, 30 gina. Lekin aksiyalarimiz hozircha tugadi. Mana oxirgisini dodamga qilib berdim. Bu yoqqa kelganlar. Aksiya bo'lsa yana aytamiz. Dodamga mana aksiya qilib tekin qilib berdim. Xursandmisiz? Xursand. Kelinglar, Surxondaryoliklar ko'kkaligi salom. Yaxshiligi qayda? Musofirdek o'g'lingiz oti nima edi? Jumma. Juma aka, men omonatni topshirdim, nomlariga o'tkazib berdim. Mana masli maza qilib yaxshiligiga mininglar. Mayli, yaxshi kunni ko'rishinglar, yaxshi aytolinglar. Xo'p, salomat bo'linglar. Buni ham kutyuraymi? Anaqaga shokat deb olasiz. Assalomu alaykum. Aksiyadagi notarius tekin avtomatlarimiz tugadi. Mexanikalarimiz boshlandi, xudo xolasa. Faqat mexanikaga notarius bepul. Avtomatlarimiz tugadi. Notarius qilib olasizlar bu yog'iga, xudo xolasa. Mana yengi mana mexanika dodamga xudo xolasa aksiya qilib notariuslarni bepul qilib berdi. Rahmat. Surxondaryoni Sho'rchi tumaniga ketdi. Surxondaryoli aka-ukalarga salom. Mana xudo xolasa Bahodir dodam 61 yoshga chiqdilar. O'g'illari Orifjon tug'ilgan kunlariga yengi mexanika yevro ikkala mayzer obezli naqd pulga olib berdi. Naqd kredit, anam arenda parini naqd pulga olib berdi. Ukam yaxshi kunlarga haydi. Rahmat. Doda nima deysiz bir? Mayli, salom olding bo'lsin, salom bo'lsin. Qanaqa bo'ldi, nima deysiz? Yaxshi, narxlar bo'ladi. Hammaga buyursin shunday yaxshi kunlar, yaxshi niyatlar. Duo qiling o'g'lingizga. Ale amin, yaxshi. Shu topganlari hammaning to'yiga buyursin, yaxshi kunlarga buyursin. Isonlik, tuganlik bo'lsin. Dunyomiz tinch bo'lsin, prezidentimiz omon bo'lsin, Alloh. Kelinglar, kelib, mashina serob, mexanikalar kelgan. Darvozaga shu qo'yma. Shavkatga aman bo'ling. Mana oldi, mashinani ham oldi, rahmat sizga. Ko'p yashang. Mana salondan deb turibdi mana mashinamiz. Rahmat. Aytganingizga mana tarashmasdan alik qilib oldi mana. Baraka toping. Yaxshi kunlarda ishlatinglar bizlar ham, siz ham baraka toping. Aman bo'ling.